Larimiz mana bu soch. Ikkita narmodalarimiz sotiladi. Tayyor, tuxumga tayyor bular. Mana aka bular. Ikkovi ham bir xil. Qiziqqanlar bo'lsa, bitta uchirib olib turib, setaraq qilib qo'yaverasizlar. Bolalarni chiqarib uchirib yuraverasizlar. Haftali o'zi 3-4 kunga borib bormay tuxum qo'yadi o'zi. Tayyor berishib qolibdi o'zi. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar ana. Moda Samarqand soch, nari o'zimizni местный sochdan. Kalagob bo'yapti katta. Xo'p, teddilarimiz sotildi, aka ukalarimiz. Mabodo olishmasa, mana bular ham o'zi kalako'p bo'libdi. Mabodo olishmasa, sotuvga qo'yamiz. Xijolat bo'lmaydi, akalar. Xo'p, takla qiziqqanlar, taklaga ishqiboz bo'lganlar bo'lsa, taklalarimiz bor. Keyin mana bu yerda mana Pokistonlarimiz tayyor jup. Bolaga tayyor bo'lib turibdi mana. Bu tuxum 3-4 kunga borib bormay bir haftacha tuxum qo'yadigan narsalar. Hakkamizni modasi tez kelyapti ekan. Nari yo'qolib qolibdi ekan. O'rniga bitta nar olib kelib, mana narimiz. Hakkaga. Ikkovi hakkani bemalol juplab olib, bolasini olsalar ham bo'ladi. Chunki hakkani moda o'ta garantiya berishdi 100%. O'zi 120 dollarga olingan ekan nar modasini. Mana shu hakkalarni mana qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar mana. Hakkalar mana. Qora hakkalar. Nar moda qilib pallaveraverasizlar. Buni pastdagisi bunisi nar, modasi tepadagi. Xo'p, endi mana bunaqangi kaptarimiz bor mana. Taklani носочёп i bor. Taklani носочёп i. Nar modasi qaranglar, buni tashqaridagi nari bu. Ichkarida hozir tuxumda moda bo'lsa kerak. Mana modasi. Ikkovi ham bir xil, ajoyib chiroyli kaptarlar. Mabodo qiziqqanlar bo'lsa, mana tuxumda yotibdi kaptar. Ishqibozlari bo'lsa, sotaveramiz. Puli jinday qimmatroq. Xo'p, yana nimamiz bor bizda sotiladigan narsalarimizdan? Xo'p, mana bu yerda taklani mana bitta sezakka parcha tushgani bor. Takla narmoda. Ikkovi ham o'ynab uchadi bu. Garantiyasi bor 100%. Bu ham sotiladi, akalarimiz. Xo'p. Mana bu taklani nari mana bu. Mana akalar. Chapak mana shu qattiq. Ammo xonadan chiqqan yo'q. Bu ena otasi garantiya berilgan buni. Ena otasi Rossiyadan привозной bo'lib kelgan. Ular chetda ochgan kaptarlar bular. Xo'p. Endi buni nar modamiz sotildi, akalar. 60 ming so'mga berib yubordik. 30 ming so'mdan. Yana nimamiz bor?